Bismillahirrahmanirrahim. Savol. Hayitdan oldingi 10 kunni ro'zasi tutish yaxshi savob amal ekan. Shu to'g'rimi? Shu to'g'risida hadis bormi debdilar. Hayitdan oldingi bu 10 kunni Zulhijja oyining 10 kuni deyiladi. Zulhijja oyining 10 kuni deyiladi. Mana bu kunlarda solih amal qilishlik fazilatligi to'g'risida umumiy sahih hadislar kelgan. Imom Buxoriyda hadis kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Mal amalu fi ayyamin afzal minha fi hadhihi." Biror kunda amal qilish mana shu kunlarchalik yaxshi emas deganlar. Ya'ni demak, eng amal qilish kuchlik foydali bo'lgan kunlar ana shu 10 kun. Shuni sahobalar so'ragan, "Valal jihad, hatto jihad ham boshqa vaqtda qilingan jihadlar ham shu 10 kundagi ishlardan afzal emasmi?" deganda, "Valal jihad" deganlar. Hatto jihad ham ya'ni afzal emas mana shu 10 kunda qilingan amallardan. Illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi fa lam yarji bi shay'in. Illa kim afzal bo'lishi mumkin deganlar. Ya'ni mana shu 10 kunda amal qilganlarning ichidagi afzali kim bo'lishi mumkin? Bir inson nafsi va moli bilan jihadga chiqib, o'sha jihaddan qaytmasa, o'lib ketsa shu zahot chiqib, nafsini ham, molini ham, hamma narsasini olib chiqqanda shahid bo'lib ketgan. Ana shu insongina afzal bo'ladi boshqa insonlardan deganlar. Bo'lmasam, o'sha kunlarda kim ko'p amal qilsa, o'sha inson eng afzal inson bo'ladi. Kim ko'p amal qilsa, o'sha inson eng afzal bo'ladi. Bu kunlar ana shu Qurban hayitidan oldingi, Eid al-Adhadan oldingi 10 kun. Zulhijja oyini 10 kuni deyiladi. Zulhijja oyi boshlangandan keyin mana shu Zulhijja oyini 10 kuni. Xo'p, demak endi mana bu oyda umumiy yaxshiliklar fazilatliligi haqida hadis mana sahih. Sahih Buxoriyda kelgan hadis bu. Balki har qanday o'zi harom oylarda mana bu Zulhijja oyi, Muharram oyi bu oylar harom oylar deyiladi. Mana bu harom oylarda umumiy suratda yaxshilikni ko'proq qilishlik va yaxshilik ko'proq qilib ajr berilishligi ham sahih hadislarda kelgan. Endi roza masalasiga kelsak, bu kunlarda roza tutishlik qanday bo'ladi deganda Arafa kuni roza tutishlik to'g'risida xos hadis kelgan. Arafa kuni roza tutishlik haqida. Ya'ni Arafa kuni qachon? Mana shu Zulhijja oyini 10 kunini 9-inchisi. Ya'ni hayitdan oldingi bir kun. Qurbonlik hayitidan oldingi kun 9-inchi kun. Mana buni Arafa kuni deyiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Som yom Arafa yukaffiru sanatayni madiyatan va mustaqbilatan." Arafa kuni rozasini tutish 2 yillik gunohlarga kafforat deganlar. O'tgan yilgi gunohlar va kelasi yilgi gunohlarga ham kafforat. O'tgan va kelasi emas, noto'g'ri tushunib oladi ba'zilar shuni. O'tgan yilgi 1 yillik va kelasi yilgi 1 yillik gunohlarga kafforat deganlar. Ya'ni Arafa kuni ro'zasini tutishlik. Bu hojilardan boshqalarga. Hojilar hajdaligida Arafa kuni ro'zasini tutmaydi. Hojilardan boshqalar hajda bo'lmaganlar, ana ular Arafa kunida mana shu ro'zani tutadi. Demak, mana Arafa kunida ro'za tutishlik yaxshi sunnat ekanligi mana shu hadis zavat qiladi. Bu hadis sahih hadis. Imom Muslim va boshqa bir qancha rivoyatlarda kelgan. Hojilardan boshqalar Arafa kuni ro'zasini tutadi. Sunnat bu. Xo'p, endi 10-chi kun ro'zasini esa bil ittifoq tutilmaydi, chunki u hayit kuni bo'ladi. Zulhijja oyining 10-chi kuni. Zulhijja oyining 10-chi kuni u hayit kuni bo'ladi. Uni ro'zasini hech kim tutmaydi. Ro'za tutilmaydi hayit kunida. Demak, hozir gap demak qolgan 8 kun haqida qolyapti mana. 10-chi kunnikini tutilmaydi ekan. 9-chi kunida xos hadis keldi. 9-chi kuni tutishlik haqida, ya'ni Arafa kunini qolgan 8 kunchi, 9-chi kundan oldingi kunlar. Ana unda tutiladimi yo'qmi? Mana bunda ikki xil rivoyat kelgan. Oysha onamizdan kelgan rivoyat bor. Oysha onamizdan rivoyat kelgan. Bu Sahih Muslimda kelgan rivoyat. Sahih hadis ya'ni Ma ra'aytu Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam so'iman fil ashri qat. Oysha onamiz aytganlarki, hech qachon Rasulullohni mana shu 10 kunlikda ro'za tutganini ko'rmaganman degan. Hech qachon. Demak, Oysha onamiz o'zi inkor qilyapti. Rasululloh tutmagan bu 10 kunlikda. Ro'za tutmagan deyapti. Sahih Muslimda kelgan hadis. Oysha onamiz inkor qildi. Hafsa onamizdan esa hadis kelgan. Hafsa onamizdan kelgan hadisda Hafsa onamiz uni isbot qilganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu kunlarda ro'zasini sira tark qilmasdi deganlar. Mana shu kunlarda, ya'ni 10 kunni ro'zasini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam
hiç kaçan terk kılmasınlar. Hadis doluluğa gitsek şuna kaki genki hafsa namaz etkiler. Erbaun lem yekun yada'uhunna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tört işini Resulullah hiç kaçan terk kılmasınlar diyen. Aşura günlük ruzası ve 10 günlük ruzası var. Şahaz bize etkiler ruzası. Ve her aydan 3 gün ruzası tutuş ve Bamdat'tan aldığı 2 rekat diyenler. Yani bu İmam Ahmed bin Nesai'deki gen rivayet, lakin zayıf rivayet. Yani bu zayıf rivayet. Demek ki şunun için ulamalar açıkken ki Ayşe anamız inkar kıldı. Bu Resulullah 10 gün ruzu tutkenliğini. Hafsa anamız isbat kıldı. Lakin Hafsa anamız isbat kıyken rivayeti zayıf rivayet. Şunun için 10 günlükte hemmesi de ruzu tutuşluk doğrusu da sahih hadis kimegen. Hadisler var lakin zayıf. Hadisler var lakin zayıf. Çünkü karamasından ulamalar beraber bunu tutuşluk yakışı değişken 10 günde ruzanı. Nima üçün degende yukarıdaki hadis sahih. Çünkü Resulullah ettiler. Birer günlerde amel kılıç afzal imez. Ana bu günler çelik degeller. Ruza amel. Şüphe yok. Ruza amelli gidi. Demek ki ruza ham amel bugenden ki gün ruzanı hem şu 10 günde tutup kalışlık başka günlerde tutkenden afzal bulur. Bence şu hadiske asaslanan halde Resulullah'tan kime gen bu zaham bunda Ayşe anamız inkar kıyken bu sefer ham ulamalar açıkken ki bid'atdi bu meydi tutken yaxshi mana shu kunni 10 kunlikda ro'zasini albatta hayitdan boshqa 9 kunni ya'ni ro'zasini tutgan yaxshi va xossatan Arafa kuni esa unda shubha yo'q bu sunnat mana shu kunda ro'zani tutiladi Alloh a'lam.